Insonni qadrlash, fuqarolarning huquq va erkinliklarini, qonuniy manfaatlarini ta'minlashga qaratilgan ishlarimizni yuqori bosqichga ko'taramiz. Jonajon vatanimizda hech bir inson jamiyatimiz va davlatimiz mehri va e'tiboridan chetda qolmaydi. Buning uchun bor kuch va imkoniyatlarimizni safarbar etamiz. Osmonimiz charog'on, erkin qushdek uchamiz, kattadan katta yangi marralarni quchamiz. Ozod erkin diyorda bordir burch huquqimiz, Konstitutsiya bosh qomusimiz, Konstitutsiya bosh qomusimiz. Yangi O'zbekistonda el aziz, inson aziz, biz yoshlarni yuksakka chorlaydi yurtboshimiz. Porloq kelajagimiz, komildur ishonchimiz, Konstitutsiya bosh qomusimiz, Konstitutsiya bosh qomusimiz. Aziz vatandosh, xalqimiz farovonligini o'zida mujassam etgan qomusimiz inson, jamiyat, davlat tamoyiliga asoslanib, unda barcha fuqarolarning huquqlari va manfaatlari o'z ifodasini topgan. Bir so'z bilan aytganda, hali uzoq yillar davomida jonajon vatanimizning nurli istiqboli, baxtli va kelajagi buyuk avlodlar uchun xizmat qiluvchi yangi O'zbekiston Konstitutsiyasi bizning Konstitutsiya.